Pul jamg'arishga kirishganlarga kerakli 7 tavsiya. So'nggi paytlarda pulni tejash borasida turli tuman maslahatlarga ko'zingiz tushadi. Albatta, ularning orasida foydalilari ham bor. Biz ham quyidagi tavsiyalarda umid qilamizki, sizga eng qo'l keluvchi maslahatlar jamlangan. Birinchi, barcha xarajatlaringizni kuzatib boring. Shunda yo'l orqali pullaringiz qayerga ketayotganini tushunishingiz mumkin. 30 kun mobaynida nimaga qancha sarflayotganingizni kuzatishingiz kerak. Oyning so'ngida esa barchasini tahlil qiling. Sizda eng katta xarajat nimaga qaratilayotganini topib, uni kamaytirishga kirishing. Agar siz xarajatlarni nazorat qila olsangiz, unda siz faqat pulni qanday tejashni bilibgina qolmay, balki umuman moliyaviy ahvolingizni nazorat qilishingiz mumkin. Vazifani qanchalik uzoq bajarsangiz, xarajatlarga shunchalik ongli ravishda yondashasiz. Bu esa uzoq muddatga moliyaviy ahvolingizga ijobiy ta'sir qiladi. Ikkinchi, yil mobaynida har hafta pul jamg'aring. G'arbda yangi yil arafasida kelayotgan yil uchun reja tuzish juda an'anaga aylangan. Shu yo'l orqali har haftada ajratilgan pul miqdorini jamg'arib qo'yishni o'zingizga yodga solib tura olasiz. Ushbu jamg'arma uchun 52 haftaning 1-chi haftasida 1 dollar, 2-chi haftasida 2 dollar va 3-chisida 3 dollar yig'ishga olib qo'ying va shu zaylda davom eting. Agar istasangiz, ushbu amalni teskarisiga bajarishingiz mumkin. İlk haftada 52 dollar, ikinci hafta 51 dollar, üçüncü haftada 50 dollardan jamlab, keyin pul miqdorini kamaytirib boring. Ushbu usulni amalga oshirsangiz, yil mobaynida 1378 dollar yig'ishga muvaffaq bo'lasiz. Siz ushbu usul shartlarini o'zingizga qulay bo'lgan usulda o'zgartirishingiz mumkin. Bularning barchasi qancha pulni tejashni istayotganingizga va qancha tejashga qodir ekaningizga bog'liq. Ko'pchilik har haftada emas, balki 2 haftada yoki bo'lmasa 1 oyda maosh oladi. O'z maoshingizni ushbu usul uchun taqsimlab olishingiz mumkin. 3-chi, yil mobaynida har kuni pul jamg'arish. Ushbu usul bundan oldingisi bilan deyarli bir xil. Farq shundaki, siz har kunda unchalik ham ko'p bo'lmagan miqdorda pul jamg'arasiz. Kamgina tashlagan chaqangizning natijasi ham sizni quvontiradi. 4-chi, o'z oldingizga maqsad qo'ying va 12 oy mobaynida jamg'aradigan pulingiz qiymatini ko'paytiring. Bu pul jamg'arish borasidagi eng jiddiy usul. Agar siz aynan bir qiymatdagi pulni jamg'arsangiz, yaxshi natijaga erishishingiz aniq. 1-chi haftada 60 dollar yig'ish uchun tashlang. 2-chi haftada esa unga 5 dollar qo'shib, jami umumiy 65 dollar qo'ying. Shu yo'sinda siz 12 haftada 1000 dollar yig'ishingiz mumkin. 5-chi, xarajatlarni qisqartiring. Bu usul aslida juda oddiy. Xarajatlaringizni qisqartirish orqali siz faqat eng kerakli narsalarga pul sarflay boshlaysiz. Masalan, kommunal xizmatlar, oziq-ovqatlar va hokazo. Kino, restoranlar, kafelar, muhim bo'lmagan xaridlar uchun pul sarflashdan voz kechish kerak. Agar siz uzoq vaqt davomida ushbu usuldan foydalansangiz, ancha sezilarli darajada pul tejaysiz. 6-chi, qaytimlarni jamg'aring. Xarajatlaringizga to'lovni naqd pul bilan amalga oshirsangiz, bu usul sizga qo'l kelishi aniq. Shunchaki kun davomidagi qaytimlarni ishlatib yubormang. Ularni kunning so'ngida pul yig'ish uchun mo'ljallangan qutichangizga solib qo'ying. O'zingiz ham qanchalik tez pul yig'ib qo'yganingizga hayron qolasiz. Usulni murakkablashtirib, yil mobaynida shu yo'lda keting. Ushbu usul bilan qanchalik tejamkorlikka erishish mumkinligini sinab ko'ring. 7-chi, jamg'arishni avtomatlashtirish. Bu juda oddiy usul. Siz hech narsa qilmaysiz. Ko'p banklar belgilangan miqdordagi pulni yoki foizni maxsus hisob raqamiga tushirib berishni taklif etadilar. Bu qiymatni siz o'zingiz berishingiz yoki bo'lmasa har oylik maoshingizdan taqsimlab berishingiz mumkin. Ba'zi bir banklar xarajatlardan belgilangan foizlarni maxsus hisob raqamiga tushirib berishni taklif etadilar. Bu usul hisob kartochkalari orqali to'lovni amalga oshiradigan insonlar uchun qo'l keladi. Azizlar, video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang. Albatta, kanalimizga obuna bo'ling va eng qiziqarli videolarni tomosha qilib boring.